Narx tomondan ham, sifat tomondan ham, komfort tomondan ham 10x ga dam beradigan yangi Bestune modelini sizlarga topib qo'yganmiz. Freed from desire, mind and senses purified. Freed from desire, mind and senses purified. Freed from desire. Mashinamizni ko'rib turibsizlar, 10x ga dam beradi, 1.5 turboli, 169 ta ot kuchi. Mashinani narxi 256 million. Narxni qaranglar, bunaqa komfortga narx juda ham arziydi bor. Xohlasalaring 1.5 turbolida haydanglar, xohlasalaring Malibuda dong'ida changida qoldiraman degan aka ukalarimiz uchun 2 turboli 292 million mashinani. Narxni qarang, arzonligini, 292 million. Xohlasalaring 2 turbo, xohlasalaring 1.5 turboli. Ushbu mashinalarimiz avtokredit va halol nasiya savdoga ham olishlaring mumkin. Bemalol to'liqroq ma'lumot uchun ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qilinglar. Avtosalonimizni manzilini, hosilaga lokatsiyasini tushuntirib o'tamiz. Bestune avtosalonimiz manzili ko'rib turibsizlar, Farg'ona xalqaro aeroportini ro'parasida. Trekkerga dam beradigan variantlari bormi deganlar uchun mana 5 xil rangda trekkerga dam beradigan 1.5 turboli, buni ham narxi 256 million. Ushbu videoni barcha yangi mashina olaman, trekkerga, 10x ga, Malibuga dam beradigan mashina bormi hozirgi kunda Farg'ona deganlar uchun Bestune avtosaloni xizmatingizda. To'liqroq ma'lumot uchun ushbu raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qiling.